liniyalarni ochish uslubi haqida gaplashamiz professional shaxmatchi nimalarni bilishi kerak taktika pozitsion va strategik fikrlashi shart ushbu video darslar davomida siz o'z o'yin darajangizni oshirib borishingiz mumkin bo'ladi men bobur sattarov besh karra o'zbekiston chempioni va xalqaro shaxmat ustasi liniyalarni ochish deganda de nimani tushunamiz liniyalar vertikal gorizontal diagonal bo'lishi mumkin lekin aynan bugun biz o'rganadigan o'sha ellikta strategik uslublarning bittasi hisoblangan liniyalarni ochish uslubida faqat va faqat vertikal holatdagi liniyani ochish haqida gap ketadi ba'zi joyida esa shu narsani aytib o'tishimiz kerakki liniyani ochishga yordam berayotgan piyoda aslini olganda vaziyatga qarab albatta qo'shimcha yoki yo'li ochiq zaxiradagi piyodaga aylanishi mumkin ana endi gaplarda tushunarli bo'lmasligi mumkin kelinglar bularni misol tariqasida ko'rsak ushbu vaziyatda guvohi bo'lyapmizki birorta deyarli ochiq liniya yo'q vertikal deganda biz bilamizki mana bu chizilgan mana bu yo'llarni biz vertikal yo'llar deymiz hozircha bunga o'xshash ochiq yo'l yo'q ekan qoralar ana shu vaziyatdan foydalanib o'zining keraksizroq qaysidir ma'noda a yettidagi piyodasini qutulish ilinjida a besh yurishini amalga oshiryapti va ushbu yurish qaysidir ma'noda liniyalarni ochish uslubining birinchi qadami hisoblanadi xo'sh qanaqa qilib liniya ochiladi deylik biror bir neytral yurish qilindi ruh b dan d ikkiga biz mana bu piyodani ham esdan chiqarmaslik uchun shoxni yordamga olib kelib qo'yapmiz fils ikki yurishidan keyin shoxga yetdi va f uch yurishiga mana endi esa liniyalarni ochishimiz uchun a besh yurilgan piyodamizning maqsadi aniq bo'lyapti va ki, ki, biz a to'rt yurganimizdan keyin ko'rib turibmizki piyodalar zanjiri qaysidir ma'noda chiroyli tizginda turuvdi ana endi buzilishga majbur yoki urish kerak yokida indamay turishi kerak bizga esa biz qoralardanmiz bizga ikkala holatda ham foydali xoh ursin xoh indamay tursin baribir unaqasiga ham bunaqasiga ham o'zimizga foydali narsani olib olamiz ushbu vaziyatda frits seymish aleksandr alexonga qarshi o'ynayapti shoh ef ikki yurishini amalga oshiryapti boya eslasangiz dars boshida aytib o'tgan edim liniyalarni ochish uslubida ba'zi holatlar istisno holati bo'ladi bu balkim piyoda urilish o'rniga balkim u a uchga surilib zaxiradagi qo'shimcha piyodaga aylanishi mumkin nima uchun zaxirada kelajakda a ikkidagi piyodani biz tortib oladigan bo'lsak a uchdagi piyoda shu zahotiyoq farzinga tezlik bilan chiqib ketish imkoniyatini qo'lga kiritadi o'shaning uchun ham biz bu mavzuni qaysidir ma'noda ikkita mavzuga aloqasi bor bu va bir birini to'ldirib turuvchi mavzu deb atashimiz mumkin bo'ladi bu vaziyatda semish frits shoh f ikkidan keyin aleksandr alexin a b yurishini amalga oshirildi va deylik vaziyatni a ga olib borsa semish u holatda raqib ya'ni aleksandr aloxin ruhni a yo'lidan kirib borish imkoniyatini qo'lga kiritadi mana bu a piyodasini surib borib boya aytib o'tganimizdek liniyalarni ochish uslubida ishlatilgan uslubning foydali tarafi raqib qaysidir ma'noda bu adan ruhning kirib kelishi yoqmasligi evaziga fil urdi b uch yurishini amalga oshirishi mumkin bu holatda esa biz nima qilyapmiz f besh shoh y ikki ruh b to'rt shoh d uch fil a to'rt yurishidan keyin aniq bo'lmoqdaki xohlasa ursin xohlasa xohlasa indamay tursin baribir biz ushbu b yoki a vertikalidan unumli foydalanishimiz imkoni bo'ladi yana ham mustahkamlash uchun shunga o'xshash vaziyatlarni ko'rib o'tamiz do'stlar navbatdagi vaziyat mana bu holat paydo bo'ldi va boya eslasangiz a piyodasi o'yinga kirib qaysidir ma'noda uslubimizni to'ldirgan bo'lsa bu vaziyatda esa h piyodasi xuddi shu ishni bajaradi eslab qolishimiz oson bo'ladigan jihat shundaki liniyalarni ochish uslubida odatda a yoki ash piyodasi o'z so'zini aytar ekan xo'sh menimcha siz nima haqida gap ketayotganligini tushundingiz va navbatdagi yurish nimaligini bilasiz h besh raqib h to'rt yurib bunga xalaqit berishi mumkin misol uchun h to'rt bo'lsa u holatda biz ot y uch uramiz fil y uch urishga majbur aks holda j uchda piyoda ketib qoladi va filyu uchdan keyin shox d besh qilamiz va kelajakda shohimiz ushbu ko'rsatilgan katak s to'rtga yaxshigina joylashib olishi mumkin bo'lar ekan ana shu uchun ham qaysidir ma'noda h to'rt yurishini raqib amalga oshirmagan va ot j ikki qilib to'sqinlik qilmoqda bizning uslubimizga qarshi bunda biz ruh adan y sakkiz keldik filga y uch f besh shoh d ikki va hozir go'yoki h to'rt yurishning imkoni yo'qqa o'xshaydi lekin bu safar emas bu safar biz aniq h to'rt yursak bo'lar ekan nimaning evaziga h to'rt yo'lida bu piyodani urishning imkoni yo'q nega chunki ot bilan uriladigan bo'lsa biz f to'rt yurishini amalga oshirsak fil qaysidir ma'noda qopqonga tushib qolyapti piyoda bilan urolmaymiz ash to'rdagi otimiz ketib qolar ekan o'shaning uchun paytdan foydalanib h to'rt yurishini aleksandr alyoxn ajoyib tarzda amalga oshiryapti va shoh d uch va ushbu vaziyatda yana bizning oldimizda ikki xil yo'l bor xohlasak agarda bizga bu narsa kerak bo'lsa biz ash uch yurishini amalga oshirib zaxiradagi ortiqcha piyodaga aylantirishimiz mumkin xohlasak biz aj yurishini amalga oshirib ash yo'lini o'zimiz uchun liniyani ochib olishimiz mumkin bo'ladi uslubni o'rganishimizdan maqsad mana shu narsani fahmiga yetish ya'ni qaysi payt biz ortiqcha zaxiradagi piyoda yaratishimiz kerak qaysi paytda esa faqatgina liniyani ochishning o'zi yetarli bo'ladi ho'p aleksandr alyoxon nimani tanladi ushbu vaziyatda uning fikricha aj urilib va ruh ash ikki kirishi qaysidir ma'noda o'yinni tugatishini sezibdi va u haq bo'lib chiqdi ot h to'rt fil urdi j uch b ikkida ruh qolib ketyapti biz ura olmaymiz ot f uch ruh j ikki ot y bir ruh j bir ana endi esa f ikkidagi piyoda bilan j uchni uradigan bo'lsak unda ruh j uchdan keyin ko'rib turibmizki y uchdagi fil f to'rt piyodani yurilishi bilan baribir qaytarib tortib olinadi shuning uchun shu vaziyatda ruhi ikki va filda olti ruhsi bir bitta piyoda yutib olindi ruh H8. Mana, ruham, h sakkiz mana ikkinchi ruh ham o'sha ochib olgan h yo'limiz orqali hujum uchun qo'shimcha kuchlarni olib kelishiga sabab bo'lyapti ote uch urildi urildi ruh ash uchdan keyin oqlarda o'ynagan meysis jakuis taslim bo'lgan va yanaham tushunarli bo'lishi uchun e'tiborlaringizga navbatdagi vaziyatni taqdim qilamiz xo'p ushbu vaziyatda tushungan bo'lsangiz agar mavzumiz nima haqida nima yurish kerakligini juda ham yaxshi bilasiz va ko'pchilik do'stlarimiz uchun balkim bu vaziyat tanish bo'lishi mumkin oq oqonalarda uchinchi jahon chempioni hoseraul kapablank o'ynamoqda qoralarda esa juda ham mashhur lekin ming afsuski jahon chempioni bo'la olmagan Saveli tartakover 1924 yil nyu york sharida oqlardan yurish yürüş H5 yurishidan keyin ko'ryapmizki bizning uslubimizga deyarli ideal holatda mos kelyapti xohlasak H yo'li orqali ruhimiz kiradi xohlasak esa biz H6 yurishini amalga oshirib zaxiradagi ortiqcha piyodani yaratib qo'yishimiz mumkin bo'ladi ruh f 6 va ushbu vaziyatda ash Ajı. ruh ash bir bizning g'oyamiz qaysidir ma'noda ishladi va o'z foydasini berdi ruh ash yo'lini egasi bo'ldi va taxminan o'n beshta yurishdan keyin xose raul kapablanko ushbu vaziyatni yutuqqa aylantirgan maqsad buni qanday yutish emas ushbu uslubni tushunib olish shu uchun ham partiyani to'liq ko'rib o'tirmaymiz yana bitta mustaqil o'rganishimiz uchun vaziyat ushbu vaziyatda yurish navbati qoralardan yoxonson sveyn bilan yoxonson martin o'rtasida bo'lib o'tayotgan bahs qoralardan yurish a besh va ushbu vaziyatda yana o'sha o'sha holat a yo'lini ochish maqsad yokida zaxiradagi ortiqcha piyodani paydo qilish o'ylaymanki bu mavzumiz ham o'zingizning partiyalaringizda uchragan holatlarga yaqin bo'ldi sababi o'zimning shaxsiy tajribamda ham oz emas ko'p emas minglab bunga o'xshagan vaziyatlar paydo bo'lgan o'ylaymanki sizlarda ham bu holat qaytariladi ana endi esa do'stlar uyga vazifa bo'lishi uchun sizlarga ajoyib bitta vaziyatni tayyorlab qo'yganmiz marhamat ushbu vaziyatda yurish navbati oqlardan to'ldirish uchun va tushunib olgan bo'lsangiz izohlarda javobini yozib qoldiring agarda yana ham qo'shimcha bo'lishini xohlasangiz navbatdagi vaziyatda ham yurish navbati oqlardan izohlarda yozib qoldiring va bizni kuzatishda davom eting